Assalomu alaykum barcha barchaga azizlar. Mening yurtim telekanali Comedy Show loyihasi xush kelibsizlar. Ikkalasi mehmonlar bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi bo'lib xonanda, aktyor, mana necha yillardan beri faoliyat yuritayotgan Merdan Matveliyev. Xush kelibsizlar avvalambor. Mana siz hozir blogerlik faoliyatini ham qo'yotgan ekansiz Instagramda. Endi xudo xolasi. Yo'q, ani pul bekitib yuribsiz-ku? Ha. O'sha o'z topishyotdimi odamlar uni? Yo'q, topishyotdi, ha. Topishyotdimi? Yo'q, faqat o'z topfosmi? Yo'q, hozir sponsorlar bergan pullarni bekitamiz. Nima sponsor beryapti? Sponsor beryapti. O'zingizdan qilmayapsizmi rasxod? Endi o'zimizdan ozgina qo'shyapmiz, lekin atak sponsor. 3000 so'm qo'shyapsiz. Yo, bu qanaqa, bu mukammal g'oya qanaqa qilib keldi? Endi bilaman, bo'ydoqlikda har xil g'oyalar keladi. Yo, bu odam bekorchi bo'lib qolsa har xil g'oyalar keladi. Shunga yo, bu narsa qanaqadir bir keyin oz ayta olmayman-da, sirri ochilib qoladi. Ko'p pulga tushdingizmi deyman, gaplaringiz ham keladi. Endi mana ko'ryapman, seriallarni tindirmayapsiz. Har kuni kamida 3 ta serialni syomkaga chiqib qolasiz-da, masalan. Bu adashtirib qo'ymaysizmi obrazlarni? O'shaning uchun image har safar kelsam har xil ko'rdingiz, ko'rdingizlar, o'tgan safar spetsialni sizlar uchun gaz qiladi keldim. Syomkadan keldim-da. Hozir mana bunaqa. Hozir gazni o'rniga tumor ilibsiz. Keyin safar taqa ilib kelasiz masalan. Endi obrazga qarabdi, hozir Izhor degan serialdamiz, o'sha yerda ovchi bo'laman-da, o'shanga shunaqa image. Ovchi. Ovchi. Qaysi zamonni kinosi u? Hozirgi zamon ovchi-da. Ovchilar shunaqa yurar ekanmi hozir? Endi shunaqa bo'lsa kerak-da. Ha, rejissyorni ko'rishdi-da. Ma o'ylayman, masalan, image yaratilganda shunaqa. Sudya rolida bo'lsa bugungi syomkangiz, adashtirib qo'yib, o'g'ri obrazda kelib qolsangiz. Yo'q, tayyorlanib boraman-ku. Nima-ku? Guruhingiz bo'lardi sizni, raqqos bolalar bo'lardi. Reklamada finallarga chiqqansizlar. Bu bolalar ko'rimli qolla oldingizda. Endi bolalar hammasi kimdir Turkiyada, kimdir Koreyada, kimdir Egiptda, hamma har bir joyga ketdi uje. U yoqqa pul bekitib kelaman deysiz. Shunaqa desa bo'ladi. Oyligini bermay o'shaqa bekitib kelmaymi deysiz? Qadar yurishibdimi bolalar? Qadar keladi yaqinda, xudo xolasa olib kelaman ularni. Bir oy, 2 oydan keyin yana keladi agar chaqirsangizlar. Qarsak chalib qo'yinglar ajoyib ijodkorga. Ajoyib aktrisamiz Nurjahonga qarsak chalib qo'yinglar. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'ling. Xush kelibsiz. Nomus serialini juda avjiga chiqarib yubordingiz. Ko'rinishingiz o'zi bir yaxshi, soddadilu, nomusda, lekin o'sha asl yuzingiz o'sha toshdingizmi, endi bilmayman. To'g'ri aytasiz, ko'rinishimga e'tibor bermang. Ha, ko'rinishga e'tibor, odam aldamchi-da, qarang. Qo'rqish kerak-da. Odamlar har xil kommentariyalar yozishyapti deb eshitdim. Yomon ko'rib qolishyapti endi obrazingizni. Da, yomon ko'rib qolishdi. Lekin ko'rgandan keyin sizga o'xshab yaxshi ko'rib qolishyapti. Ha? Keyingi mehmonimiz azizlar. Ajoyib, ajoyib. Yo, men aytmoqchiman, odamlar har xil kommentariy yozayotgan ham obraz ta'siridan, ne, to'g'rimi? Da. Shunchalik ishontirganingiz uchun odamlar shunaqa obrazingizga nisbatan kommentariy yozishyapti, to'g'rimi? Da, shunaqa. Chidayapsiz hammasiga, to'g'rimi? Ha. Javob, qarsak chalib qo'yinglar. Bu qarsaklar o'sha negativ yozganligi. Sog' bo'lishsin. Men bitta intervyuni ko'rdim, keyin nomus seriali meni yo'q deyishga o'rgatdi deb siz. Shunaqa, shunaqa. Men oldin faqat xob deb yurardim. Oldin faqat xob deb yurardim-da. Ey, hozir agar oldingi Nurjahon bo'lib kelganimda sizdan gap yeb o'tirardim. Hozir Hilola bo'lib sizga gap qaytaryapman-da. Demak, siz hozir o'zingizga ishonch ortdi nomusdan keyin. Shunaqa. Ajoyib obraz bo'ldi, to'g'rimi? Ajoyib. Endi menimcha nomus tugagandan keyin xob-xob deyishga o'tasiz kerak. Shunaqa, o'sha o'tdim, bitta yangi proyekt oldim, unda faqat xob-xob deman. Xob-xob. Nomusda yo'q, yo'q. Nomusda yo'q, yo'q. Boshqa serialda o'ylab ko'ramiz. Endi o'ylab ko'raman. Obrazlaringiz ko'z tegmasin, muvaffaqiyat. Qarsak chalib qo'yinglar. Rahmat. Rahmat, rahmat. Oh, keyingi aktrisamiz mana Hijron serialidan chiqqanlar bilan ham menimcha, yo, Hijronda o'ynamaymi deysiz? Xolida Aliyeva, qarsak chalib qo'yinglar. Hijronda o'ynadingiz-a siz ham? Ha, ha, ha. Bular bilan partnyor edim. Na, Merdan aka bilan partnyor edingiz. O'zingiz islomiy qoldingiz-a, lekin. Islom. Xush kelibsiz avvalambor. Rahmat. Izhor serialida tez kunda kutib qoling degan postingiz bor ekan Instagramda. Ha, ha. Ha. Ko'rdingizmi? Ya, endi majburmiz-da biz boshlovchi. Izhor seriali haqida gapirsiz. Qanaqa u, qanaqa izhorlar bo'ladi u yerda? Sevgi izhorimi, nimani izhori u? Izhorda umuman boshqacha obrazda. Ha. Shaddod qiz.
Qanaq qiz? Shaddod. Aha. O'tda ham Merlan aka bilan partnyorman. Boya aytdilar, ovchiman dedilar. Endi u yog'i sir. Siz o'ylinglar. Yo, tasavvur qilinglar, mana tasavvur qilinglar. Bu tog'larda yuridigan, o'rmonlarda yurgan bola. Ama boyacha qiz. Shaddod shaharning qizi. Qanaq uchrashib qolishi mumkin? O'g'i nima aloqasi bor uni? U yog'i sirdi, u yog'i sir. Ko'p savollar bor u yerda. O'rmonlarda, tog'-toshlarda yurgan bola shahar Shaddod qizini yaxshi ko'rib qolib, nima qildingiz hozir? Ha, tushundim. Zo'r kontrast bo'ladi, lekin menimcha. Davomida lekin anaqasi ssenariy juda ham bir boshqacha yozilgan. Boshqacha degani masalan, sizlarniki qora ruchkada yozilganmisiz, ularniki qizil ruchkada yozilgan sizlarga. Yaxshi ekan, menga yoqdi ovchi bilan shahar Shaddod qizi. Oxirini ayta olmaysizlar endi, serial davomida ko'ramiz-da. Ha, ayta olmaymiz. Qanaqa darajada tanishib qolganini ham ayta olmaymiz-da hozir. Lekin bizada rejissorda bitta odat bor-da, yoqmasa o'ldirib yuboradi, sizlarni. Shunaqa holatlar bor, shunaqa narsa. Bora shunaqa. Siz ham chiqamasizmi yaxshisiz-da, shuning uchun faqat tirik qolasiz. Butun dunyo suv toshqin bo'lar, merdanaga chiqib yuboradilar, yorasizmi? Bundoq qildi. Rejissorlar bilan yaxshilar-da. Yo'q, kitan merdanaga turiradilar, Michael Jackson bilan. Yaxshi-da ekan. Mana shunaqa bo'lish kerak o'zi. Odam ijoddan to'xtash kerak emas. Zo'r, omadli bo'lsin, muvaffaqiyatli bo'lsin. Ajoyib. Qarsak chalib qo'yinglar ajoyib aktrisaga. Ajoyib mehmonlarimiz. Xo'p, bizda yana aktrisa Diana Abdusamatova. Qarsak chalib qo'yinglar, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshimisizlar? Rahmat. Siz menimcha bugungi kun mavzusimi? Shunaqa serial. Qanaqa edi nomi? Universitet hayot haqida yangi serial olindi. Bugungi mavzu degan. Juda ham bir qiziqarli proyekt bo'ldi. Biz kim aytdi maqsadingiz? Studentlarimiz hayot haqida ko'rsatilgan. Studentlar haqida? Student deganingizga bugungi mavzu, ustozlar bugungi mavzuimizni boshlardi-yu, uyga vazifalar qanaqa bo'ladi endi? O serialimizda har bitta kurs haqida va har bitta studentni har bitta qismda liniyasi ochilgan. Вот, men narkoman qiz, shirin obrazida bo'ldim. Narkoman qiz. Giyohvand qiz obrazida chiqasiz. A, partneringiz kim? Abbosxon. Yana bitta intervyularni ko'rdim bularni. Aytgan ekansiz, bizga juda qiyin bu serialda o'ynash. Jamoamiz bilan ishlash qiyin bo'ladi. Qanaqa ma'noda qiyin? Bizda suflyorlar bo'lmaydi. Biz yodlab kelamiz. Buni o'zi katta mahorat deb. Demak, bu yodlash o'zi katta mahorat demoqchisiz-ya? Endi shunaqa epizodim bordi, so'zlarim juda ko'p. Nimaga qiyin bizga deb aytib o'tganman? Chunki masovichni epizodlar bor. Ya'ni dars paytida hamma o'tirganda mazza qilib ishladik, to'g'risini aytsam, rost akamsiga studentdek bo'ldik. Biz shunaqa bir-birimizni yaxshi bilib oldik, hazil-huzul qilib o'tirdik. O'zi o'qimaganmisiz? Mana men GIKda вступительный экзамен bo'libdi. Birinchi turdan o'tdim, katta ball oldim. Xudo xolasa, ikkinchi turga tayyorlanyapman. Hozir shu GIKga topshiryapman. Mazza yaxshi, yaxshi. Yayrab ishladingiz dedingiz, xursand bo'ldingiz. Syomkalarda mazza qilar ekansiz deymi? Har doim hazil-huzul bo'ladi bizda syomkalarda. Qanaqa hazil? Hamma ishda bo'ladi. Kollektiv yaxshi bo'lsa, mazza qilib ishlaymiz. Hazil-huzullar bilan ishlaymiz. Bitta hazil aytib bering. Qanaqa hazil? Hazillar bo'ladi, mazza qilamiz inshaalloh. Biz ham bir kulaylik. Yo'q, bizning komandamizda mana bugungi mavzuda hamma yoshlar edi. Balkim o'shaning uchun. Hazilkash bo'lgan chiroqchilarimiz masalan juda ko'p hazil qilishdi, mazza qilib ishladik rostdan. Muvaffaqiyat tilaymiz. Samimiy gaplashdilar. Ajoyib. Qarsak chalib qo'yinglar. Mehmonlarimizdan tanishib oldik, endi sahna ko'rinishlarimizga o'tamiz. Qarsaginglar marhamat. Ostida Jasur Dostonov, Ochilbek Hamidovni chaqiramiz marhamat azizlar. Hormaylar, kayfiyatlar yaxshimi? Zo'r kayfiyat. Kayfiyatlarga ko'z tegmasin, biznikiga ham ko'z tegmasin. Albatta. Bo'lmasa, hozirgi sahna ko'rinishimiz ona tili fanidan imtihon. Marhamat. Kengish chiqsin. Shit. Aslan ustoz, kirish mumkinmi? Ha, kirib bo'ldingiz-ku. Ha nima, birinchi uylanib olib, keyin qo'lini so'raysanmi xotiningni? Yo'q, yo'q, bolalar bo'lib keyin qo'lini so'rayman. Yo'q, nima gunoh deyapsiz? Yaxshi, o'tir. Xo'p bo'ladi.
Mana tilni o'rganib keldingmi? Mana zachotkam. Ha. Xo'p. Peshayib bolta o'roqovich. Alohida alohidasini ko'rganman-u komplektini endi ko'rishim. To'g'ri aytasiz, ketmam domla. Ona tilni o'rganib keldingmi? Yo, dadam tilni o'rgandim. Nimaga? Onam tilni singlim o'rganadi. Dadam aytadi, bu onangning tili. Voy, zahar deydi. Yaxshi, ona tili fan. Xo'p, yaxshi bo'lmasam yaxshi kayfiyatda boshlab oldik. Xohlagan savolingiz bering. Xohlagan savolim bering. Xohlagan savol bering. Kelishik deb nimaga aytiladi? Ha, biletdan beloring, biletdan. Yaxshi. Demak, birinchi savol. Gapni turlarini sana. Oh. Endi har xil gap turlari bor-da. Mana 50 dollarlik gap bor, 100 dollarlik gap bor. Mana 50 ming so'mlik gap bor. Bunaqa gap emas. Gap. Gap. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Dadamni ham gapi bor sizda. Ha, dadangdan yaxshi gaplar chiqadi lekin. Albatta. Ha, birinchi savoldan o'tding, yaxshi. Keyingi savol. Darak gapga misol ayt. Darak gapda yordam berib yuboring. Biror narsa haqida ma'lumot berish kerak, xabar berish kerak. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Kecha Abdulaziz sizga 100 ming berib, 5 baho olgan ekan. Bu tuhmat gap bu, darak gap emas. Yo, bu tegishli joyga olib borsa darak gapga aylanadi. Keyin so'roq gapga aylanadi. Keyin undoq gapga aylanadi. Undan keyin buyruq gapga aylanib, hayotingizga nuqta qo'yiladi. Yo, 2 nuqta qo'yiladi. Mana tuppa-tuzi yozuvchi ekansan. Bilarkansan mana. Men büyük yozuvchiman. Yaxshi, yaxshi. Bu savolga ham to'g'ri javob berding, mayli. Xo'p, navbatdagi savol otning xususiyatlarini sana. Endi otning xususiyatlari har xil bo'ladi-da. G'ayrot bor, chayrot bor, yovvoyi otlar bor. Shu orqasidan o'tsiz, jog'ingizga deyapti, jog'ingiz uchib ketadi mashinasi. Qaysi mana jog'inga tepaman? Menga qara, men unaqa ot emas. Ot. Ot. Adamlar, adamlar. Bu otlaringiz hammasi Instagramdagi odamlar. Ya tushunmadim, men sendan kim, nima, qayer so'rog'iga javob bo'ladigan otni so'rayapman. Ha, bu ham xuddi shu savollarga javob bo'ladi. Bo'ldi, mana sinab ko'ramiz. Kim? Luiza. Nima? Gantel. Qayer? Fitness zali. Yo'q, to'g'ri kelarkan lekin. Sen xuddi mana shu mavzuda mustaqil ish tayyorlab kelasan. Xo'p. Rasmlari bo'lsin, videolari ham bo'lsin. HD formatda bo'lsin. HD bo'ladi, domla. Bo'ldi, bu savol. Bunaqa mustaqil ishlarni ko'pisini tayyorlaganmiz. Yaxshi. Demak, navbatdagi savol. Bering. Sentyabr oylarining oxirlariga kelib yurtimizda anomal issiq bo'lishi kutilmoqda. Xo'p. Gapning egasini toping. MCS-da, domla. Masalan, mana shu gapni aynan egasi kim deb so'rayapman. Bu gapni egasi aynan men qayerdan bilay? MCS-da ko'pchilik ishlasa, hali bittasini so'rab chiqmayapman, shuni siz yozdingizmi deb. Men qayerdan bilay, domla? Tayinli savol bering, bir to'g'ri savol bering. Bo'ldi, yaxshi, qara. Senga bir maxsus savol beraman. Xo'p. Diqqat qil. Jarangli undoshning jarangsiz jufti bilan shakldosh so'z yasovchi qo'shilgan o'zlashma o'zak antonimiga sinonim so'z to'ldiruvchi vazifasida kelgan gap ishtirok etgan gapga misol ayt. Mazni tushundim. Mazni tushundim. Shuni boshlay aytmaysizmi, domla? Voy! Ha! Nima qilyapsan? Bu savolingizga Elon Musk ham javob bera olmaydi-ku. Sen hali 40 yillik ustozga to'g'ri bermoqchimisan? Uzr, uzr, ustoz. Yo, indamasa. Bo'l, bo'l, bo'l. Yo, tema! Ha! Bor, sessiyani oxirigacha qorangni ko'rsatma, bahoying 5. Bo'l, bo'l, rahmat. Yasir Dostonov. Hamidov Ochilbek. Rahmat. Tasavvur qilamiz, O'zbekiston futbol terma jamoasi penalti tepmoqda. Agar shu penalti gol bo'lsa, jahon chempionatiga chiqadi. Qarshilik ila marhamat. Bizda hozir tarixiy voqea. Agar futbolchimiz ushbu penaltini gol ursa, bizning jamoamiz jahon chempionatiga chiqadi. Agar ura olmasa, uni o'zini urishadi. Qani shovvoz va zarba! To'xta! Va zarba! To'xta! To'xta, ey! Kimsan? Men seni vijdoning bo'laman. Chalg'itma, menda unaqa narsa yo'q, qoch. Yo'q, yo'q, borsan-da. Men hali ham qalbing tub-tubida yashayapman, borman sanda. He, bormisan? Borman. Unda bu yerda nima qilyapsan? Senga maslahat bergan keldim. Xo'p, yaxshi, maslahat ber, nima qilay hozir? Qara, shu to'pni ko'ryapsan-a? Ha, ko'ryapman. Bor e'tiboringni shu to'pga qarat. Qaratdim. Darvozani ko'rding-a? Ko'rdim. Shu to'pni? Darvozaga kiritishim kerak. Yo'q. Darvozani tepasi deb forishing kerak. Tushunmadimsan, meni vijdonimisan, uni vijdonimisan? Yo, men seni vijdoningman.
Hoz gol ursan bilasam nima bo'ladi? Nima bo'ladi? U darvozabon yutqizadi. To'g'ri? Kim u komandasini oldida, yurtini oldida, oilasini oldida sharmanda bo'ladi. Hamma uni ustidan kuladi. Kim u karyerasini yakunlaydi, hayotini butunlayga yig'ishtirib yuboradi. Senga shu kerakmi, qaragin? Ha, mancha. Seni beting qotib ketgan, u tarasha bo'lib, senga nima farqi bor? Yo, meni chaqirtma. Men baribir hozir mana shu to'pni gol urishim kerak. Qoch. Bu yoqqa o't. Hozir men baribir buni urishim kerak. Agar urmasam, bunga meni g'ururim yo'l qo'ymaydi. Yo'l qo'yaman. Sen kimsin? Men seni g'ururiman. Sen hali ham tirikmisan? Ha, tirikman. Shu paytgacha qayerda yuruvding unda? O'zingni kallang bilan o'zingga o'zing gol urganingdan keyin chiqib ketganman. Chet elda yurdim, Braziliyada bo'ldim, Ispaniyada bo'ldim. U yerda hamma meni hurmat qiladi, bemalol mag'rur yuraman. Qarasam, bizga tomonga harakat qilayotgan ekansan. Ha, endi seni yo'ldan qaytarish uchun keldimmi? Yo, tushunmadim. Hozir nima demoqchisan? Hozir gol urishim kerak-ku, to'g'rimi? Yo'q. Nimaga urmasligim kerak? Mana shu to'pni yo chapga yo o'nga shu bor kuching bilan tepishing kerak. Ha, uni yutqizamiz u. Hada, shu kerakda. Ey, sen tushunmayapsan, qara. Mana shu to'pni hozir ursang gol bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi. Jahon chempionatiga chiqasan, to'g'rimi? Ha, chiqamiz. U yerda kim bilan o'ynaysan? Braziliya bilan. Braziliya bilan o'ynaysan. Braziliya bilan bo'ladigan o'yinda kamida 10-0 ga yutqizasan. Mana bu urg'i ura olmasligingni men ko'taraman, lekin 10-0 ga yutqizganingni men ko'tara olmayman. Shuning uchun yo'lingdan qayt. Chapga yo bu burchiga. Tepaga tepvorsang ham bo'ladi, farqi yo'q. Bos. Yo, chalg'itma meni. Yutamizmi, yutqizamizmi, hech bo'lmasa bittadan marjni yeb kelamiz. Qoch. Hayajonli daqiqalar. Ushbu zarbani hozir tepyapti shovvoz va zarba. Afsuski darvozaning 20 metr balandlikdan o'tib ketdi. Har doimgidek to'p. Nimaga? Yashavor shovvoz, o'zingni qilding. O'zgarmabsan, rahmat senga. Senga ishonardik. Nimaga? Endi men nima qilaman? Nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi endi? Voy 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 voy, kejonim, kejonim, kejonim. Voy, meni bagiram, tur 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 o'rningdan, tur kejonim. Qalaysan, kejonim? Tushman, tanimay turibman, kimsan sen? Tanimading meni, kejonim? Yo'q. Men sen bilan 1 soat oldin hozir birga edik-ku. Tanimadingmi? Yo, tanimadim, kimsan sen? Mana shunaqa-da, sen mana shu ura olmasang darrov meni tanimay qolasan. Hop, kimligingni ayt. Men seni nafsiyman, kejonim. Ha, nafsimisan? Ha, nafsiyman. Tanimaganing qaraganda. Ha, xo'p, men hozir nima qilishim kerak endi? Hech narsa qilmaysan, ukajonim. Esingdami? Seni ilk bor futbolga olib kelishganda seni trener olmaganda. Ha? O'sha trenerning nafsi bilan men gaplashganman. O'zim haqiqatan. Okaxon nafsi bilan. Ha. Keyin seni terma jamoaga olishmaganda. Hop, hop. O'shanda bratan nafslar bilan men o'zim gaplashganman-da. Adang nafsi bilan bir bo'lganmiz biz. Ukajonim, 1 soat oldin hozir choyxona dedik-ku, ikkalamiz. Tanib olasan, darro mashinalar. Allani ishlat, hammasini bulg'agan mashi bo'ladi. Sanlar mashmalaym, ukajonlar. Yo, bo'ldi. Bo'ldi. Men qaror qildim. Hop. Hozir nima qilishimiz kerak? Hozir choyxonada kutib o'tirishibdi boshqa jamoadagilar. Yo, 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 yo. Men hozir kuchim o'z ustimda ishlayman, harakat qilaman va keyingi safar albatta jahon chempionatiga biz chiqamiz. Yaxshi. Gap yo'q. Fatih Hoca xonaga boraylik. Hey, hey. Ha, nasıl gurur. Ha, vicdan. Odamlar bizi unutuyapti. Yesidan chiqarib qo'yapti bizni chota. Endi nima qilamiz? Biz ham choyxonaga boramiz. Jamoamiz bilan sahnaga taklif qilib qolamiz. Kelinglar, bolalar bir gap bor sizlarda. Ha, nima gap? Yana ishkam. Nima bo'ldi? Yo'q, yo'q, ishkammas. Joy yo'q edi-ku. Joy yo'q edi-ku. Ko'rsatib tugatishdan oldin bir gap bor sizlar bilan, jiddiy gaplasha olmasak bo'lmaydi mana. Teletomoshabinlar ham mana mehmonlarimiz ham eshitish kerak buni. Mana Ochilbek ketyapti. Shuning uchun xayrlashib olinglar bitta-bitta. Ketyapsan, Ochil? Mayli, yaxshi borgin. Agar mendan kamchilik o'tgan bo'lsa uzr so'rayman. Bilan bir ikki marta urib yuborganman. Sahnada rolda bo'lganman-da. Ko'chada ham urib yuborganman. U vaqtda ham rolda bo'lganman, mashina rolda. Nu, lekin uzr so'rayman. Rozi bo'lmandan. Yaxshi bor. Hozir javobim bo'lyapti hozir. Ochilboy. Ketayotgan bo'lsang yaxshi borgin. Ishlaringga omad. Ketmasang ham bo'lardi, yosh ketyapsan. Mayli endi.
Sana Zina, ben böyle ketip olmasa yakışı. Şıkırıp, yakışı bol edin ya. Hacı bana çümel edin burada. Şagır. Ustaz, Gülhan'ı sen vuruşa geçti. Gel, bitti ben şimdi onun çile verin, iltim olsun. Çile, çile. Bitti çile verin, ustaz. Çile, çile. Ustaz. Çünkü adam karaptırdı. Çile ya. Çünkü adam karaptırdı. Şimdi açıldı bay cemaamız, az olsun siz. Ben 3 yıldan beri bölge faaliyet yurtup yavamız. Şunun için az yaşlı bir hayırlaş olayımız. Oranın izge, ben adamım topu koyuyorum ben. Şunun için az hayırlaş olasıyız. Asad, kır. Asad. Asad kirma kirsen kağıtta iyisi hoşu tuttu. Ye. Ya düşün bana. O nenge adama gelmedi oraya. Ya bağlandı mı böyle yaptı. Ben uzgar mıyım ha? Şu an öyle toydan kegen. Bana toydan kegen. Toydan aldın kanakı bulgen. Bursa toydan kegen kuttu şunu kıbı oladı. Repetisyalarga vaktide kelleş numeri yazış haması. Coy coy da bula. Koy rol oynamak. Eşi ya. Sile ver o kanı. Sile kalgen. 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 Qasamiyot. Tushunmadim. Doktormanmi sizlarga Gippokrat qasamini ichgan? Bu Gippokrat qasami emas, bu Budokrat qasami. O'qa, o'qa. Har birta bandini o'qisiz. Qasam ichasiz. Yozganmiz bittalab. Bittalab yozganmiz har birta bandini. Budokrat qasami. Mayli. Men Hamidov Ochilbek Budoqlar safini tark etar ekanman. To'ydan keyin ham komedi show repetitsiyalarida o'z vaqtida qatnashishga. Soat 6'dan kegin üyünü bahana kılıp keti varmazdık ya. Repetitçe 12 bir geçem devam etsek hem yiğitler bilen kattığını yiyip bulacak hem bir gelikte repetitçeni utkazış ya. Ertelep geç. Yakşı. Hop bundan kegin Counter Strike'lerge, PlayStation'lerge, Bliard, Suzuş, Damalışlerge, Cema bilen birge barışke. Albette. Daçelerge 3-4 günler birge çıkışke. Bir hafta. Bir hafta kamada. Daçelerde bolishga. Ha. İdişte o adamı yumayman da bollar endi. Ya yuvasın. Bahonada, bahonada yudur. Vaqt kelsa yuvasan desana. Hop, mayli. Eng muhimi ijoddan chetlashmaslikka, ijoddan chetga chiqmaslikka qasamiyot qilaman. Mana bu boshlaga. Qarsa chal o'rinini. Bo'ldi. Bo'l. Bo'lmini shuni kesa qaram. Ey bolla. Men qop ketdim ku. Ya sen bormiding? Ha. Muhim qop ketdim. Ya. Ya yakında uylanıyordu da. Ya ya. Ha hoca. Yakırıp dur. Kullas. Ochilbek yana bitti band qop ketdi. Band? Endi men bandman Marjon. Ayo o bandmas. Yana bitti band. Qarang, to'ydan keyin ham sahnada er-xotin rollarini o'ynashga, sevishganlar rollarini o'ynashga qasamiyot qiling. Men bilan. Mujik, muammosiz. To'ydan keyin ham Marjona bilan er-xotin, sevishgan yigit-qiz rollarini bemalol o'ynashga qasamiyot qilaman. Gapim gap hammasi zo'r bo'ladi. Xudo xolisi, ijod zo'r bo'ladi. Siz bilardingiz. Haqiqiy erk. Ko'rsatuvdamiz? Ko'rsatuv bo'lyapti. Manga. Ochilbek. Ko'rsatuvdamiz. Ko'ryapsizmi? Barmog'ini tiqib oladi. Ha, ko'ryapsizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana bu yoqqa o'tib olaman, bo'ldi, mana. Bu yoqqa o'tib olaman. 3 metrmi? Ha, 3 metrda, uzr mana. 1 2 3. Mana 3 metr o'tib oldim bu yoqqa. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bomba bo'lmaydi hech qanaqa. Bo'ldi, mana. Qolmagan shekilli. Ha, dacha, qanaqa dacha? Dachaga umuman chiqmayman. Oy, ey. Repetitsiyalar yo'q, 6dan keyin uyda bo'laman. Oltidan keyin vaqtida uyda borib, birgalikda chiroyli ovqat qilamiz. Hammasi zo'r bo'ladi. Ha, bo'ldi. Ha, hammasi zo'r bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'la, men o'zgarmayman lekin, hammasi chotki bo'ladi. Bo'pti, osmoq. Ha, ko'rdingizmi? Abu nima qilyapti bu? Shaptoniga ketdi. Abu nima balam kim u? Bundan keyin, mayli bu o'zgardi. Lekin boshqalar o'zgarmasin. Jamoamiz oldi hali shunaqa o'ylangan ekan, men bo'ladi. Oxirgacha ijod qilishimiz kerak biz. Oxirgacha ijod qilishimiz kerak. Karyerani dak totalitadi. Alo, boraman. Voy! Va alim. Jasur aka. Kech qolib ketdim men bu. Voy. Juda bo'lmaydi, erkak kishi degan sal bir qatki ketayotganini ham. Mana 4 kishi qoldi. Mana sen ham yoshsan. Sen ham aynimagi, mana akalaringa o'xshab. Men oralarda eng yoshiman. Hech qanaqa jamoani tark etmayman men. Malades. Men oxirgacha kurashaman, karyera qilaman, ijod qilaman, faqat ijod qilaman. Hali o'qish bitirishim kerak. Dirdimi unashtirilganman, aka. Ketmasam bo'lmaydi lekin. Hop, chiqaraman lekin mana. Hop. Ana. Umman guruhida 3 kishi qoldik. Endi sal o'xshamaymiz-ku, mayli. Xo'p.
bo'ladigan gibi qilaylik. 3 kishi bo'lsak ham davom etadi. Fantastik 3lik bo'lamiz. O'zim ham rol o'ynayman bu yoqiga. O'zim ham, men masalan mana soat 5 ta ketishim kerak edi. Otib o'tib ketdi-ku. Ana Muhammad aka, komediyada ham tekkalamiz qoldik. Ikkalamiz nima Marjon? Mana bir qiz kutib turibdi, turk aktrisasi. Şimdi aldılarına barışın kere. Haydi gel, benimle ol. Oturup yıldızlarla. Hadi gel, güvenim benim. Oy, bana bitti uzun kaldım. Ballarımız hem kızını topik etti. Ben kaç ayır getireyim ben. Hava hatırlanma Merdo. Sen hiç kaçan bitti uzun kaldım. Hazırlaştık, hazırlaştık. Hamas hazır. Hamas hazırlıydı. Hazır. Ben üylenemem mi? Popuz üylenedim mi? Cesur Yaki başka yiğitlerimiz üylenedim mi? Biz bari bunu maklamız. Bak olası kemidi şu, her daim devam etedim. Her daim devam etedim. İstidatlı aktör ve hanında Merdan Matveliyev küyleydi. Karsa gidelim.
Azizlar, shuning bilan bugungi ajoyib ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hammanglar tashrifingiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.